Doniyor aka, assalomu alaykum. Ey, assalomu alaykum. Va alaykum assalom. Yurtdoshlar, bahor ayyomiga yetkazganiga behisob shukr. Umringlar uzoq bo'lsin, kasal bo'lmanglar. Ishinglarga omad, oilanglarga bosh bo'linglar. Temir makon xizmatda metal bo'lsa, eturinglar, metal kerak bo'lsa ham eturinglar. Yangi, eski, lesa, apalovkami, yangi almatura kerakmi, list kerakmi, nima kerak bo'lsa eturasizlar. Doniyor, Temir makon. Bizani ish faoliyatimiz Ibn Sino tarafda kranimiz bor, 60 tonnalik tarozimiz bor, pulimiz naqd. Alhamdulillah, birovning haqqi kerak emas. Salomat bo'lsanglar bo'ldi. Chaqirsanglar boramiz. 300 kilomi, 500 kilomi? Qancha bolalar boradi, mana yerda mashinalar bor, alo deysiz, borib olib kelishadi. Hurmat qilamiz, sizlarni xizmatinglardamiz. Kelinglar, iftorlik qilib ketasizlar. Hoji akalar, aka ukalarim, sog' bo'linglar.